Xotining namuncha ko'p cho'miladi. Ermakka cho'miladimi? Ha, endi terlaydi, cho'miladi. Qadamini o'ylab qolsin, o'zi yoqmay turibdi. Yo'q qilib yuboraman. Cho'milayotgan bo'lsam ikki paqir suvga cho'milyapman. Ayrim joylarimga suv yetib borayotgani ham yo'q. Bilaman. Ye menga qarang, yo meni tanlang, ye onangizni. Menga sen ham, onam ham kerak. O'g'lim, san akangga o'xshab xotin quli bo'lma. Akang onasidan kechib xotinini tanladi. Xotiniga nakalena o'tirib, qo'lini o'pganini o'zim ko'rdim. Yo tavba. Ey, menga qarang. Akangiz xotin quli bo'lsa zo'r-ku. Zo'r, zo'r. Undan ko'ra lalaymasdan tezroq uyiningizga oling. Ona, ana makaronkali o'g'liz bor-ku, sizni ovqatingizga zahar solib, o'ldirib, uyni o'zi nomiga o'tkazmoqchi. Ana yangacham aytib eshitdim. Voy noshukurlar ey. Men ana katta ho'kizni bolasiga ertalabdan kechgacha qarayman. Tuvagini to'kaman, po'qini yuvaman. Menga bo'lgan rahmati shumi? Kerak bo'lsa bolasiga o'zi qarasin. Ona, siz cho'milib yuravering. Ana yerda enam sumagimni tozalaganini, tagimni tozalaganini minnat qildi. Dada, siz tug'ilganimda qo'y so'ygan ekansiz. Ana ukangiz amakim tug'iladigan bolasiga uydagi molni so'ymoqchi. Uydagi molni Yes. Da.